Qizlar, o'qishimga yangi qishki kiyimlar oldim. Unpacking. Birinchi o'rinda qishki paltolardan boshlaymiz. Tezroq ko'raylik. Ikkinchisiga o'tamiz. O'yladim, olaymi, olmaymi, oxir oqibat oldim. Hozir ko'rsataman. Palto shubam endi. Как раз. Mendan faqat bitta narsa zo'r bo'lishi mumkin, bu meni outfitlar. Bu narsa 1 yil oldin sotib olingan edi. Buni ichida hozir nima? Bunda muzlamaslar ham. Yubkasi ham bor, komplekt qilib olgandim. Yubka yaxshi. Onamlar olgan edilar, shuning uchun ham oldim. Kart holder oldim. Bu degani kошелек. Prям men yaxshi ko'rgan rangini. Juda tabriklaylar va maqtaylar. Ozgina ham boshini silib tursalaring ham bo'ladi. Oh, what's the next? Zara'dan oldim. Bu sevib qoldim. Hazırlaşayotganim yo'q. Chindan sevib qoldim. Zamni shu sovqatmaysizmi? Yoshligimda shunday men o'ylasam, lattachilik, sarinlik bo'ladi. Qiz bola o'zini o'ta o'zi maqtanadi. Men-da do'stlarim juda ham kam. Sizlarga ko'rsatishga qaror qildim. Do'st bo'lamiz. Hammaga rahmat. Bye bye.